assalomu alaykum hurmatli uzo yaqindan bizlarni kuzatib kelayotgan hurmatli obunachilar va yangi obuna bo'luvchi insonlar demak bugungi video darsligimiz valeriy snelnikovning niyatning kuchi asaridan amaliy harakat yodda tuting faqatgina niyatingiz amalga oshirish uchun amaliy harakat hisobga o'tadi ya'ni amaliy harakat hisobga o'tadi albatta ya'ni ushbu kitobda aytilyaptiki siz erta tongda turing va niyatlaringizni duo bilan ayting va niyatingizni suvga ayting shamlar tayyorlang endi ularni dinida su niyatingizni suvga ayting shamlar tayyorlang niyatingizni qog'ozga yozib oling deyapti kunimizning asosiy yaxshi o'tishini asosiy bir sababi mening mm, fikrim bu erta tongda turish erta tongda ishni boshlab olishlik eng asosiy jihati bu erta tongda ishni boshlashlik asosiy bo'ladi erta tongda yaxshi boshlasangiz ham bir yaxshi bir narsa bilan tugaydi va shunda o'zlarini marosimlarida bu suvga ayt uh, niyatingni yozib ol mm, deb va valeriy o'z tilidan gapiramiz ya'ni o'zining tilidan men shifokor bo'lishni orzu qildim va kichik kichik maqsadlarga uni bo'lib oldimda shifokorlikning eng zamonaviy turlari va hokazo o'rganishni boshladim va to'siqlarga duch keldimda ajablanib turdimda va o'z ongimga um, murojaat qildim ya'ni o'z oldim ong ostiga murojaat qildim ong ostim menga bir shunday dediki sen ıı, ong ostimga murojaat qildim ya'ni nima dedi shuni hey ham aytib ketaylik ya'ni ong ostimga murojaat qildimki men nima qaysi qadamdan boshlay nima qilishim kerak va hokazo shular haqida va ong ostim men uchun e javob berdikki ong ostim e sen o'z os bilimlaringni boshqalar bilan ulash e atrofdagi e ma'ruza qil atrofdagi odamlar bilan kitob chiqar ma'ruza qil odamlarni ichiga kir muomala madaniyati ya'ni muomala madaniyati haqida ham gapirsak bo'ladi bu yerda odamlarni ichiga kir muomalani o'rgan bularning <coughs> hammasi o'laroq bilimlaringni ulash va bilimlarni ulashib kitobingni chiqar aynan o'sha vaqtda valeriy enikoning kitobi tayyor edi va puli yo'q edi ong osti bu bular haqida ham aytib o't. pulni o'rtoqlaringdan ol ani pulni o'rtoqlaringdan olde va u ishga kirishni boshladi bir shifoxonaga borib ma'ruza qilish uchun bosh rahbar bilan kelishib oldi va ma'ruzani o'tkazdi ma'ruzaga oz ishtirokchi keldi ya'ni bu ishning boshlanishi ishning boshlanishida biznes bo'ladim. birorta ishingizda xaridori bir ishingiz yurishi odamlar birinchi kam bo'lishadi uni ham o'sha ishida birinchisiga odamlar kam bo'ldi. bir haftadan so'ng esa markaziy bir shifoxonalarda ma'ruza o'tkazishni boshlab va e, odamlar ham ko'p yig'ilibdi va ong osti aytganidek o'rtoqlaringdan pul ol degan yani. o'rtoqlaridan pul olibdi ushbu kitobini chiqaribdi ham va bir kun o'zining kabinetida o'tirsa bir bo'ylari ikki metr keladigan bo'yi ikki metr keladigan bir odam kirib kelibdi e, unga shunday debdida taklif murojaat bilan aytibdi men seni tanishlarim orqali seni topdim va sog'liq markazi sog'liq ya'ni kasalxonami va hokazo shunga o'xshagan bir markaz ochmoqdaman u yerga ma'ruzachi kerak ya'ni qrim ukraina shaharlari tarafda ya'ni ular o'sha tarafdan o'sha tarafda shu katta bir yangi shaharlarda bu taklif um, bir yaxshi yoqib unga tushgan va omadi um, kelayotganini o'zi ham his qilgan bui albatta amalda tatbiq qilmasak bu niyatimiz um, befoyda amalda tadbiq qilishimiz kerak bu o'zining bir amaliy shu mashg'uloti ong ostimizga ishonishimiz kerak deyapmiz ong ostimiz xudo bilan bog'liq va sizning rahbaringiz ostida sizning uh, buyruqlaringizni bir um, bajaradi deymizmi ishonishimiz e, kerakda baribir ong ostiga ka murojaat qilsangiz ong ostingiz sizning qanday paytda qaysi uh, xarakterga qaysi ishga moslashuvchanlik haqida ham gapiritiku bu haqida e, va hayotda to'siqlarga bir duch kelasiz hayotda bir to'siqlarga ishingizni kimdirlar yordam berishga harakat qiladi amalga oshirishga kimdirlar esa to'sqinlik qilishga harakat qilishadi to'sqinlik qilayotganlarni darrov ularni aybdorga chiqarib yubormang aybdorga chiqarib yuborsangiz o'zingizni qurbonlik qilishga bag'ishlayotgan bo'lasiz bu yaxshi ish emas albatta hayotda ma'lum bir yomon odamlar bo'lmasa aytyapmizku hayot xudbinliklarsiz o'z ulug'ligini yo'qotadi ya'ni bu e, hayotda yomon odamlar bo'lmasa kim qanday yaxshi darajalarni ham bilib bo'lmaydi e, yomonlarga shunchaki jimlik bilan e, javob zarbasini bering o'sha hayotning to'sqin to'sqinliklari e, keladi va u to'sqinliklar sizga nima beradi va sizga to'sqinliklar nima deydi o'zingizga savol bering to'sqinliklar sizga o'zingizda nimadirni o'zgartirish haqida belgi signal beradi o'zingizda nimadirlarni moslashuvchanligi o'zgaruvchan moslashuvchanligini ham umiku qaysi xulq atvorga qanday vaziyatda qanday o'zgaruvchan sizda qanday nima bor sizda nimadirni o'zgartirish kerakligini bildiradi hayotdagi um, bir o'zgaruvchanlik o'sha o'zgaruvchan barcha odamlarning uh, fikri uh, dunyo qarashi haqida to'sqinliklar bo'ladi ularga um, ularni ayblamang javoblaringizga javoblar kelmayaptimi javobgarlikni o'zingizni bo'yningizga oling bulardan tashqari hayotda turli xil odamlarga duch kelasizda kimdir sizga yordam bersa kimdirlar sizga to'sqinlik qiladi to'sqinlik qilishsa bu to'sqinlik qilish bor narsa bu to'sqinlik qilishmasa hayotda kurashishning asosiy ma'nosi ham shu yomonlar menimcha hayotda ham bo'lib turishi kerak bu yomonlar ya'ni yaxshilarning qanday yaxshiligini bildirib turuvchi bir vosita menimcha shunday vosita va kitobda hozirgi ki, kitobda aytib o'tilyaptiki o'zingizni omadsiz deb hisoblamang o'zingizni omadsiz deb hisoblamang deyapti ya'ni bunda dun hayotda aslida omadsiz omadsiz siz narsani o'zi yo'q biz omadga yaxshi yoki omadga salbiy baholashimiz omadni salbiy baholashimiz asli salbiy narsalar bo'lmaydi salbiy narsalar bir ishni yoki xato qilib qo'yamiz xato qilib qo'yishimiz mana man degan odam ham odam ki, trik, e, bor ekanki tirik jon bor ekanki hamma xato qiladi e, o'zingizni omadsizman demang omadsiz narsa salbiy narsani salbiy omadni salbiysiz salbiy deb hisoblaymiz shuning uchun ham o'zimizni tashqi olam ichki olam shunga o'xshash bir narsa bo'ladi odamni o'zingizni e, omadsiz <coughs> Ahmet, emas omadliman mening ishim yurishyapti ya'ni o'tgangi videolarimizda aytib o'tdikku hozirgi so, zamonda ifodalang o'tgan zamon bilan yashamang o'tgan zamondan saboq olib yashang faqatgina ushbu yomon odamlar chiqadi buni yengib o'tishimiz bir hayotda shularni o'tishimiz bizni kuchli qiladi bularga uncha e'tibor bermaslik kerak ularga e'tibor berishingiz o'zingizni bir jarlikka ulaqtirvorish bilan barobar degan bir so'zda demak sizlarga iloji boricha ushbu kitobdan bilimlarni berib boryapmiz va ushbu kitobning oxirida aytilyaptiki siz niyatni qanday qilib qo'yishni o'rganib oldingiz va qanday ishlashni hayotda niyat uchun buni hayotga tadbiq etishingiz kerakligini aytyapti albatta bu videolarni ko'rib faqat miyada qolib ketsa bu bilmadim bu amalga oshmaydi bu nimadir olishingiz kerak kimdirlardan hayotda kimdirdan nimadir olib yashang va niyat qilib yashang niyatsiz odam bu yoki hayotda yashamayotgan inson bilan teng o'zingizni bir narsangizni auditoriyangizni yarating o'zingizni bir yaxshi bir o'rtoqlar bilan yarating yoningizdagi odamlarga qarang siz qandaysiz va odamlar pulingiz topishingiz hamma narsangizga e'tibor bering sizni halol topayotgan narsalaringizni qanday qilib halolligini bilib olishingiz mumkin sarflayotganingizga e'tibor bering bizning shunchaki bu mening fikrim sarflayotganingizga bir e'tibor bering qanday yaxshi narsa sarflayapmizmi demak biz yaxshi narsa topyapmiz o'rtoqlaringiz sizga ta'sir o'tkazadi o'rtoqlaringiz ya'ni yaxshi odamlarni ichida bo'lishingiz kerak demak sizlarga kerakli va iloji boricha qo'limizdan kelgancha bilimlarni ulashib kelmoqdamiz va inshaalloh bilimlar ulashib boramiz biz bilan qoling hmm. gaplashamiz do'stlar keyingi videolarda gaplashamiz rahmat hammaga